Boshimdan oshgan bu ishim deysanu, to'rt tomonimda tashvishim deysanu. Endi o'zim uchun yashay desangu, vaqting yetmay qolsa nima qilasan? Sog'liqni hech kimga bog'lab bermagan, nechasi tun yotib tongni ko'rmagan. Bu dunyo hech kimga vafo qilmagan, yuraging to'xtab qolsa nima qilasan? Ulgur, onang bo'lsa ko'nglini olishga ulgur, otang bo'lsa duosin olishga ulgur, o'zing uchun bir on yashashga ulgur. Ulgur, onang bo'lsa ko'nglini olishga ulgur, otang bo'lsa duosin olishga ulgur, o'zing uchun bir on yashashga ulgur.